Salom do'stlar. Men Repka. Do'stlar, xullas menga g'alati voqealar sodir bo'lyapti. Meni kecha o'rgimchak chaqirganida shuni gapi bilmayman. Menga g'alati narsalar sodir bo'lyapti. Hozir sizlarga ko'rsataman do'stlar qanaqa narsalar bo'layotganini. Xullas do'stlar, men g'alati bo'layotgan bo'ldi. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Do'stlar, yangi quriladigan bino qaranglar. To'g'ri o'tadigan bo'lib qoldi. Bunday qilamiz, to'g'ri. Bunday qilamiz. O'yinni qilib turamiz. Mana qaranglar. Qobiliyatli yetib qoldim xullas. Judayam mazali bo'larkan. Hozir mana shaharni aylab chiqamiz. Ketdik. Kechkiryapti. Mana do'stlar, uyda shunga kirib qolib do'stlar, uyda sirli nimalarga bor ekan. Qani bular nima ekan? Hozir bularni sinab ko'ramiz. Uydan qochishim kerak. Oyoqda ovoz kelyaptimi? Kim kelyapti? Qochishim kerak deb. Bo'lmaydi. Shu bu ekanlar. To'xta, sen kimsan? Dedi to'xta. Kimsan sen? Men bu yerni bosib olmoqchiman. Yo'q, bu yerni bosib ololmaysan. Chunki bu yerda meni yaqinlarim yashayapti. Bosib ololmaysan mana. Yo'q, bu kim bo'ldi? Bu yerdan qochishim kerak. Do'stlar, ular bizlarga hujum qilishi mumkin. Men ularga qarshi jang qilishim kerak. Qani ketdik. To'g'ritamiz. Voy, shunaqa bomba ham bor ekan. Mana bombani turib patibdi. Mana u Venomga ancha-muncha ta'sir qilmas ekan-ku. Mana sen Venom qotib qolibdi do'stlar. Venomdan hech narsa qilmadim. Ha, Venomni esa qayerga olib ketishimiz kerak. Olib ketish uchun uni bog'lashim kerak. Bu joyga kerak bo'ladi. Yo'q do'stlar, shuncha narsaga aylanib olarkan. Balki buni o'zimga olib sen meniki bo'lasan, tushundingmi? Do'stlar, o'zimga kerak. Shunday harflarni o'rniga men kod yozaman.
Tayyor. Endi hadi yaxshilik qilsin. Mayli men uyim ketay. Hozir to'lib qoladi. To'sach ne kadar Hoppa, hoppa, hoppa. Bu sabladı. Crafcraft bo'ldi. Bu videosi yo'q buni. Nima deysiz? Bu videoni ikkinchi chiqaraymi? Balkim yovuzlar yana kelishi mumkin. Kommentariyaga fikrlaringizni qoldiring. Videoga like bosib qo'ying. O'sha qo'limdan ham to'r, qaranglar do'stlar. Mayli, keyingi videolargacha ko'rishguncha. Like bosib qo'ying.